السلام عليكم، حرمتلي طلبة لهم. أنا سيستم أنه أرزق كتلجان يكوني نظرت لرباش أنا شجاها مانا دير لي أصبحت قلده ديمك مانا شو يكوني نظرت لكي سمرا لي تارجل لي كورش مقصد ده أستاذ بروفيسور مستمون دان يكوني نظرت سوال نمالارا أولدن دان كرتلادگان بولنده كرتلش كيلش بولنده ديمك مانا شو يكوني نظرت سوال لارنا أولدن نا قايرده كورشنجز ممكن ملده مانا وزيجنزن طلبة بلاتفورما انجزنين باش صفيفة سه كورترگان انجزدك مانا شو فان دائرة سبويچه ديمك مانا بيرده ingliz tili fanini agar oladigan bo'lsak, e'tibor qiling, maxsus bir band ochildi. Oraliq nazorat va yakuniy nazorat savolnomalar bandi. Mana shu har bir fanda ochilgan mana shu bandni ochib ko'rish orqali yakuniy nazoratda va oraliq nazoratda qanday savollar berilishi mumkinligini oldindan ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun, demak, mana shu havolani tanlaganimizda e'tibor qiling, demak, mana bu yerda saralangan bo'ladi oraliq nazorat uchun savollar va yakuniy nazorat uchun savollar. Mana shu yerda chiqqan savollarga, mana shu yerda ko'ringan savollarga oldindan tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.